hurmatli yurtdoshlar, shahrimiz mehmonlari, avval xabar berganimizdek, Vobkent tumani Diyor mahallasida manalar shamakan xonadonlarida mudhish voqea, ya'ni yong'in sodir etilgandi. Xudoga shukr, oila a'zolarining hech qaysilariga ushbu yong'in jarohat ko'rsatmagan. Qo'limizdan kelgancha saxovat pesha insonlarimiz ko'magi bilan Ravshan akaga yordam bermoqdamiz. Ravshan aka, biz mana shu xalqimizga ko'rsatgan plastik kartani sizning qizingiz nomida edi. O'sha plastik kartaga hozirgi vaqtgacha qancha pul tushibdi? Hozir 8 million tushdi. 8 million so'm pul. 8 million tushdi. Undan tashqari yana sizga telefon qilib yoki mana bizdan tashqari odamlarni saxovat pesha insonlarimiz tomonidan xabar olib turishibdi. Ha, ming qatla shukr. Ming qatla shukr. Shu O'zbekistonda xabar ekan, ana noqalar berakan, shunga menga yordam qilibdilar. Nima narsa olib keldi odamlar o'sha paytgacha? O'sha ko'rpa, ko'rpacha, kosa, tabaq, piyola, kosa, pul, hammasini keltirib beribdilar. Men roziman hammalaridan. Men to'ylarga qayta qaytaray. Saxovat pesha insonlarimizga qanaqa fikrlar bor? Masalan, mana kamera qarab aytsam. Men ming rozi. Men ham ming roziman. Shunday mana unaqa ekanlar, roziman ulardan. Hammalariga, eta to'ylariga e'tiborman xizmat qilay. Rahmat. Mana shu o'zbek xalqi bor ekan, mana shu insonlardan savobli ish qoladi. Biz ham qarab turmaymiz, qo'limizdan kelgancha sizga yordamimiz Ravshan aka. Hammalaringizga rahmat.